Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taolo olayotgan ilmlarimizni manfaatli, oson qilsin, o'zi rozi bo'ladigan holatda bo'lishini ham nasibi muyassar aylasin. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taoloning o'zidangina yordam so'raymiz. Barcha maqtov va shukrlar olamlarning Robbi Allohga bo'lsin. Mu'min musulmonlar doimo maqtovni va shukrlarni Alloh taologa xoslaydi, chunki haqiqatda ne'matni beruvchi faqat U zotdir. Va U zot har qancha maqtovlarga va shukrlarga loyiq zotdir. Oqibat taqvodorlarnikidir. Bu iborada taqvodorlar oxir oqibatda yaxshi xotimalarga erishishlari ishorasi bor. Allohning nabiyisi Muhammad alayhissalomga va u zotning ahli baytlariga hamda barcha sahobalariga salotu salomlar bo'lsin. Biz musulmonlar doimo payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga, u zotning ahllariga, ahli baytlariga hamda sahobalarga salovat aytamiz. Jumladan biror bir xutbani boshlaydigan bo'lsak, suhbatni boshlaydigan bo'lsak, xosatan ulamolarimiz kitob yozishda, kitoblarini boshida albatta alhamdulillah bilan salovatni keltiradilar. E'tibor qiladigan bo'lsak, birinchi o'rinda bismillah bilan boshlaymiz. Musulmonlar doimo ishlarini bismillah bilan boshlashadi. Hadislarni basmala haqidagi xulosalarni yig'ib turib shuni aytiladiki, basmala bilan boshlangan ish barakotli bo'ladi. Agar basmala bilan boshlanmasa yoki boshqa bir rivoyatlarda Alloh taologa hamd aytish bilan boshlanmasa, u ish keti kesib bebaraka bo'ladi. Va Qur'oni Karimga iqtido qilgan holatda mana birinchi o'rinda basmala bilan boshlanyapti, ana undan keyin alhamdulillah deb boshlanyapti. Qur'onni birinchi surasi Fotiha bo'lib, bismillahdan keyin alhamdulillah robbil alamin kelishi hammamizga ma'lumdir. Demak, Qur'onga iqtido qilgan holatda nima qilinar ekan? Basmaladan keyin hamdala bilan boshlanar ekan. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga salovat aytish ham xutbalarimizni, ilmiy kitoblardagi mavzularimizni shart hisoblanadi. Bu yerda ham Qur'onga iqtido qilish, ergashish borki, Qur'onda u zotga salom bilan salotni jamlab aytilgan. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima deyilgan xitobda mu'minlarga ham salovat aytish, ham salom aytish jamlangani uchun bu ikkisini bir-biridan ayirib bo'lmasdan doimo birgalikda aytamiz. Ushbu risolaning yozilish sababi. Endi biz o'rganayotgan risolani yozilish sababi bor ekan. Agar bu risolaning yozilish sababini biz o'rganadigan bo'lsak, risoladan bo'lgan maqsadni ham yaxshi tushunib yetamiz. Bilginki, peshqadam toliblardan biri Shayx Imom Zayniddin Hujjatul Islom Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad G'azzoli rahimahullohning xizmatlarini lozim tutmishdir. Bu yerda birinchi o'rinda imom haqqilarida gap ketyapti. Demak, imom deganda ilmda ma'lum bir martabaga yetgan shaxs ko'zda tutiladi, imomga iqtido qilinadi. Namozda imomga iqtido qilingan kabi boshqa din ishlarida ham imomlik maqomiga yetgan odamga boshqa odamlar ergashadi, iqtido qiladi. Abu Hamid G'azzoli rahmatulloh alayh imomlik maqomiga yetgan edilar. U kishiga ummat ergashgan, hozirda ham mana ergashib, kitoblarini olib, undagi ta'limotlarni o'qib o'rganib, tadbir qilib borilmoqda. Shuningdek, Zayniddin degani bu ham taxallus bo'lib, ya'ni u zotning sifatlari dinning ziynati deyilgan. Chunki haqiqatda dinni ziynatlaganlar dinga xizmat qilishlari bilan, uni mudofaa qilishlari bilan, uni ta'limotlarini ummatga yetkazishlari bilan ziynat o'rnidagi xizmatni ado etganlar. Hujjatul Islom yana bir atamalari bu daraja bo'lib, u kishi shunday martabaga yetgan edilarki, gaplari islomda hujjat o'rnida bo'lar edi va dinni quvvati uchun, uni ta'limoti uchun undan turli shubhalarni, g'arazlarni daf qilish maqsadida hujjatlari, dalillari kuchli bo'lgan zotlar. Endi e'tibor qiladigan bo'lsak, mana shu shaxsning toliblari bor ekan. Toliblari xizmatlarini lozim tutgan ekan. Endi xizmat o'rnida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, ustozning xizmati ikki xil bo'ladi. Birinchi xizmat uning ilmiy ishlarida xizmat qilish. Ya'ni darslarga qarashish, uni imlo qilayotgan narsalarni qaydlab borish, ilmlarini tahrirlash, kitob ishlarida qarashish yoki bo'lmasam o'sha ilm majlislarida xizmat bo'lish, talabalarni qabul qilib olish va hokazolar kiradi. Va shaxsiy
xizmat ham ikkinchi turga kiradi, ya'ni ustozini shaxsiy xizmatlarida bo'ladi. Misol, taom sharobini taqdim qilishi mumkin, liboslarga qarashi mumkin, mehmonlarni kutishi mumkin va hokazolar. Demakki, shogirdlarni ustozni xizmatida bo'lish ham ilm odoblariga, ba'zan ilm shartlariga ham kiradi. Ilm va tahsil va ustoziga kitoblarni o'qib o'tkazib olish bilan mashg'ul bo'lmish. Mana bu gapirgan gapimiz tasdiqlab keladi. Demak, bu shogird nima bilan mashg'ul bo'lgan? Ilm va tahsil qilishni, ya'ni o'zi ilm o'rgangan, kitoblarni ustoziga o'qib o'tkazib olish bilan mashg'ul bo'lar ekan. O'sha paytlarda ilm olishning turlaridan eng ko'p uchraydigani ustozning huzurida o'tirib kitob mutolaa qilish bo'lgan. Ana shu bilan ilmini mustahkamlab olgan, tekshirib olgan, shuningdek yozgan narsasini ham tekshirib olgan. Mabodo xato bo'ladigan bo'lsa yoki mulohazali o'rinlar bo'ladigan bo'lsa yoki sharhga ehtiyoj bo'lgan o'rinlar bo'lsa, ustoz uni maromiga yetkazib, ado qilib bergan. Hatto daqiq ilmlarni jamlab, fazilatlarini kamolga yetkazishni istamishdir. Ilmni daqiq jihatlari bo'ladi. Ya'ni balog'at, fasohat tomonidan yoki o'sha mantiq tomonidan umumiy zohirda ko'rinmagan, lekin daqiq jihatlari bo'ladi. Uni sharhlab, izlanib, ko'rsatmalar bilan uzoq jiddujahd qilgandan keyin yetib boradigan jihatlari bo'ladi, nozik taraflari bo'ladi. Masalan, qiyosga o'xshagan va boshqalar. Endi o'zini fazilatlarini kamolga yetkazishni istamishdir. Faqatgina ilm bilan kifoyalanmasdan, demak, fazilatli bo'lishni ham xohladi. Chunki faqat ilmga ega bo'lish ba'zan kifoya qilmaydi, balki fazilatlarni ham mukammallashtirish kerak bo'ladi. Hidoyatning avvali istakdir. Mana shu sarlohani o'zidan juda ko'p narsani olamiz. Xo'p, inson hidoyatga erishmoqchi bo'lsa, uni birinchi qadami nima deydigan bo'lsa, shu hidoyatni istashi, xohlashi ekan. Agar bir inson o'zi qalbi ochilmagan bo'lsa yoki hidoyatni istamay turgan bo'lsa, xohlamay turgan bo'lsa, unga bo'yi eksi kelmasa, ming uni da'vat qilganingiz bilan, unga nasihat qilganingiz bilan kor qilmaydi. Eshitib turaveradi, bir qulog'idan kirib, boshqa qulog'idan chiqib ketadi. Demak, hidoyatdagi birinchi qadam ana shu hidoyat sohibini o'zi hidoyatni istashi, qidirishi, iroda qilishi, xohlashi, unga e'tibor qaratishi ekan. Endi haligi ilmni tahsil qilib turgan talibni gapi davom etyapti. So'ngra bir kun u o'zining holi haqida tafakkur qilibdi, o'ylanib turib shunday debdi. Tafakkur qilish doimo kerak. O'zimizni holatimizda ham tafakkur qilib, o'zimizni tartibga solib turishimiz kerak. Ilm ustida bo'lsa-da, garchi qarang, maqomini chiroyli ekanligini. Ustozning xizmatida turibdi, tahsiliy ilmda turibdi va ilmni daqiq joylarini o'rganyapti. Shu bilan birga fazilatlarini ziyoda qilishni istayapti-da, yana tafakkur qilib o'ylanyapti. Nima dedi? Men turli ilmlarni o'qidim. Umrimning gullagan paytlarini ilm o'rganish va jamlashga sarfladim. Bilyapti o'zini, umrini nimaga sarflagan. Har bir mo'min musulmon mana shundan xulosa qilib olish kerakki, umringizni nimaga sarflaganingiz haqida hisob-kitob qilishingiz kerak ekan. Endi bu aytayaptiki, gullagan paytlarni. Yigitlar odatda gullagan paytini, umrini nimaga sarflashi ma'lum, ayni hozirgi paytlarda. Shuningdek qizlar ham ilm o'rganish va jamlashga sarfladim. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida ham umrini gullagan paytlarini, yoshligini nimaga sarflagan inson qanaqa ajr savoblarga yetishini aytib o'tganlar. Ibodatda o'sgan yoshlarga qiyomatda Allohning arshining soyasidan boshqa soya bo'lmagan kunda shu soyaga kirishini aytib o'tganlar. Endi esa ertangi kun ularning qay biri menga foyda berishini, qabrimda menga munis bo'lishini bilmog'im kerak. Qarang, shuncha ilmga ega bo'lgandan keyin yana o'ylanyaptiki, xo'p o'rgandi, masalan, arab tilini o'rgandi, daqiq joylarni o'rgandim, tafsirni o'rgandim, falonni o'rgandim, ismadonni o'rgandim, lekin qaysi biri menga ko'proq foyda beradi ertangi kunimda? Qabrimda munis bo'ladigan narsa nima? Masalan, Qur'on tilovat qilganimizda qalbim munavvar bo'lsin, qabrim munavvar bo'lsin, qabrda menga nur bo'lib tursin deydi inson. Shunga o'xshab, albatta borar joyini o'ylash kerak ekan. Chunki insonning qabrda yotadigan muddati yashash muddatidan ko'proq bo'ladi odatda. Ana shu uzundan uzoq qabrda yotganda qabrini qulay bo'lishini o'ylash kerak mo'min musulmon. Doimo qabrdagi holatini o'ylash kerak. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilganlarida qabr azobidan duo qilishni hech qachon kanda qilmaganlar.
Shuningdek, ularning qay biri menga foyda bermasligini bilishim kerakki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, Allohim men sendan naf bermaydigan ilmdan panoh tilayman deganlardek, ularni tark etayin. Ko'rdingizmi? Hattoki ilmda saralash kerak ekan. Biz ilm deganda umumiy ma'noda hammasini xayrli deb tushunamiz. Lekin shunday fazilatli ishni ham saralashga ehtiyoji bor ekan, foydaligi bor ekan, foydasizi bor ekan. Haqiqatda ayrim insonlar ilm deya bemanfaat bo'lgan narsaning ustida umrlarini o'tkazib qo'yadilar. Asosiy narsa qolib ketadi. Mana bu yerda asosiy narsalarning ba'zi zikr qilib o'tildi. Vafotdan keyin foyda beradigan ilm bo'lish kerak. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlarining hadislarida marhamat qilib aytayaptilarki, Allohim men sendan naf bermaydigan ilmdan panoh tilayman. Qarang, ilmda ham panoh tilaydigan jihatlar bo'lar ekan. Demak, befoyda bo'lgan ilmdan biz panoh so'rashimiz kerak ekan. Bu hadisni bir bo'lagi. Ushbu hadisda 4 narsadan panoh so'raganlar. A. Qo'rqmaydigan qalbdan, to'ymaydigan nafsdan va mustajob bo'lmaydigan duodan panoh so'raganlar. 4-tinchisi mana shu manfaat bermaydigan ilm. O'zi aslida tartib bo'yicha 1-o'rinda manfaat bermaydigan ilm, qo'rqmaydigan qalb, to'ymaydigan nafs va mustajob bo'lmaydigan duo deb kelgan. Demak, mana shu narsalardan mo'min musulmonlar panoh so'rab yurishi kerak ekan. Mohir tabib borligi kishining saodatidir. Mohir tabib deganda o'sha murshid zotlarni tushuniladi. Agar tashqi sihatimizni e'tiborga oladigan bo'lsak, biror bir nuqsonga duch kelsa, tabiblar yordamga keladi, insonda tabibga ehtiyoji bo'ladi. Lekin botiniy ichki tarafimizdan nuqsonlarga duch keladigan bo'lsak, albatta ichki tabib to'g'ri bo'ladi va bu ichki tabib murshid deb ataladi. Ichimizdagi qalbi, hislarimizdagi nuqsonlarni ular aytib beradi, tashxis qo'yib beradi va muolajasini ham bayon qiladi. Shogird ushbu fikrida qat'iy turdi. Demak, hisob kitob qildi-da, aytibdiki, shuncha ilm olgan bo'lsam ham, baribir bularni men elakdan o'tkazishim kerak. Qaysi bir manfaatli, qaysi bir manfaatsizligini bilishim kerak. Chunki hadis bor, manfaatsiz ilmdan panoh so'ralgan ekan. Lekin men o'zim bilmay turibman, qaysi biri manfaatsiz. Hattoki Shayx Hujjatul Islom Muhammad G'azoliy rahmatulloh hazratlariga fatvo so'rab xat yozdi. Shu borada mana fatvo so'rab yozibdilar. Nima qilay, nima qilay? Haqiqatda hozirgi kunda ham ilm boshlamoqchi bo'lgan ayrim opa-singillarimiz yoki aka-ukalarimiz biluvchi shaxslardan ilmni nimadan boshlay, nimaga e'tibor beray, ilm odoblari yoki ilmni rivojidagi omillarni so'rashadi. Bu haqida fatvo so'rashadi. Bu nihoyatda yaxshilikka dalolat qiladi va u zotdan masalalar so'radi. Keyin masalalar so'rabdilar. Ilmga oid nima qilish kerak, nimaga e'tibor berish kerak. Imomdan nasihat berishini va duo qilishini iltimos qildi. Menga shu borada nasihat bering va albatta duo qiling deyildi. Mana shu ikki narsa albatta esingizda tursin, qaysi bir ilm ahlining va ulug' murshid zotlarining, ustoz, shayx zotlarining huzuriga borganda talibning odobi albatta shu ikki narsani so'rash kerak. Birinchi o'rinda menga nasihat qiling. Arabchasiga vasiyat qiling deyiladi. Nimaga e'tibor beray? Ular keyin nimaga e'tibor berishi yoki o'ziga oid masalalarda nasihatlarni aytadilar. Eshitgan odam o'sha nasihatni mahkam ushlab unga amal qilishga urinadi. Ikkinchisi albatta ularning duosi nima deydi? Zarurdir. Ular ahli ilm, ahli fazilat bo'lganlardan duolari mustajob bo'ladi va har bir ishga kirishda duoning ahamiyati ulug'dir. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Robbana atina fid dunya hasana va fil akhirati hasana va qina azabannar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.